Assalomu alaykum aziz muxlislar, Vladivostokdagi muxlislar. Sizlarni 29 mart kuni kechqurun soat 6 da Kristal savdo majmuasida Asia restoranida bo'lib o'tadigan Didor Shirin deb nomlangan konsert dasturimizda kutaman va 30-chi kunida Fisco Hall degan konsert zalida u yerda ham o'sha juda ham bir ajoyib tadbir bo'ladi. O'sha tadbirda ham ishtirok etaman. U yerda ham kutamiz sizlarni. Hammalaringni 29 mart va 30 martda Chin Yuridan kutamiz, lekin 29-dagi konsertda siz bilan bir nima deydi, dildan quvnaymiz degan niyatlar bor. Sog' bo'linglar, Xudo xolasa nasib bo'lsa, Xudoni o'zi sog'-salomat bizlarni sizlar bilan ko'rishtirsin. Hurmat bilan Adham Soliyev. Rahmat. Спасибо.